Agar erimga 10 million naosh pulni bermasam, men qamalib ketaman. O'zim tug'ib, voyaga yetkazgan, katta qilgan bolamga aliment to'laymanmi? Tortib olingan farzandimga men aliment to'laymanmi endi? Men uni tashlab ketganim yo'q-ku. Mayli, aliment to'laydi ayol qachonki fohisha bo'lsa, narkoman bo'lsa yoki jinnixonada uchotga turganda onadan olib qo'yish mumkin. O'zi ko'rishib, gaplashib yurib turmush qurganmisizlar yoki topishganmisizlar? Yo'q, majburan turmush qurganmiz. Biz unaqa yoqtirib, yarashib ana qilmagan, majburan. Eringizning ko'ngli bormi sizda yo'qmi? Yo'q. Meniki ham yo'q edi, uniki ham yo'q edi. O'sha pul endi alimentda, to'g'rimi? Aliment. Ular bolani boqolmayotgan ekan. O'shaning uchun mana aliment talab qilishyapti. Shuncha yil ishlab, qaynaqaytan xizmatini qildim. Kirini yuvdim, ovqatini qildim, ishlab oyligimni qo'liga topshirdim. Endi shuni evaziga men bolamga aliment to'laymanmi? Noinsof odamlar shunchalik ko'payib ketdimi? Men umuman hayron qolaman. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, mana shu videoga kirdinglarmi? Like bosib, fikrlarni albatta kommentariyaga yozib qoldirishni unutmanglar. I mana shunaqa muammosi bilan yurgan odamlar bo'ladigan bo'lsa, ayollar bo'ladigan bo'lsa, mana shu hozir ekranda chiqadigan nomerlarga murojaat qilib, o'zlarini mana shu murojaatlarni qoldirishlari mumkinligini eslatib ko'rsatib qo'yinglar. Iloji bo'lsa gruppalarga tarqatinglar. Kerakli joyga yetib borsin mana shu video. Marhamat, o'zingizlar ko'rib baho berishinglar mumkin. Bunaqa erkakman deb yurgan erkak sifatli mana shunaqa ayrimlar ko'rsin mana shu videoni. Xotinidan aliment undiradiganlar. Ha, keyin do'stlar, kimda-kim internetga qiziqadigan bo'lsa, internetdan pul ishlashni xohlaydigan bo'lsa, marhamat, birinchi kommentariyada silka turibdi, o'shani bosib kirib, internetdan sportga qiziqishingiz bo'lsa, normal soqqa qilib olsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Men bu videoni chiqarish bilan maqsad shu meni holimga tushgan insonlar yoki nima desa bo'ladi. Meni o'rimdagi ayollar ko'rib ana qilsin demoqchiman. Shu ajrashishimga sabab shu meni bolamni 2 yil oldin, 3 yil oldin olib qo'yishgan. Bir kunga olib ko'ramiz deb qaytarib berishmadi. Qancha uyiga bordim, endi alimentga berdi. Men 2 yildan beri alimentman to'lamayman. Chunki aliment to'layotgan odamlar ham bolasini ko'radi. Men 2 yildan beri bolamni na yuzini na uzoqdan ko'ra olmayman. Endi esa meni qamashga berishyapti. 3 oydan keyin sud bo'ladi, qamalasan deb aytishdi menga. Men o'z nima qilishni ham bilmayman. Murojaat qilgan joylarim qolmadi. Hokimiyatga, xotin-qizlar qo'mitasiga, hamma yoqqa murojaat qildim. Lekin hech qaysi biri umuman atvetan berishmadi, qarashmadi ham. Nima uchun? Qani haqiqat masalan, ko'rayotgan odamlar qani haqiqat? Uying joying yo'q dedi, hech kiming yo'q dedi, yordam berishga dedi. Hammasi qo'l siltab ketdi, bolani oldi qo'ydi. Xo'p, unda to'lamasa nimaga menga uying alimentga beradi unda? Undan ko'ra yaxshisi ona bar bola bilan qolish kerak. Agar shu farzandi bor onalar meni tushunadi. 2 yildan beri bolam umuman ko'rmayman. Turmush o'rtog'im bilan ajrashishimizga sabab meni oyligim vaqtida tushmagani, oylik kech vaqti berilgani bo'ldi. O'shanga biz ajrashib ketdik. Bolani bir kunga olaman dedi-da, shu bilan qaytib bermadi bolani. Alimentga berdi, yozib yotibdi. Endi esa atkaz yozasan, bolani umuman bermayman deb menga tahdid qilishyapti. Hozir endi ular vasiylik va homiylikka murojaat qilishdi. Hozir esa boladan voz kechgan deb aytishyapti. Menga kim yordam beradi? Kim bor bu yoqda meni oldim? Iltimos, yordam beringlar, bolamni qaytarib beringlar. Uying joying hech kiming yo'q dedi. Yaxshi odamlar ham bordi bu dunyoda. Uyim jon yo'q bo'lsa, uy olishga ham yordam bering, bolamni qaytib olishga yordam bering, iltimos sizlardan. Kimga murojaat qilishni ham bilmay qoldim. Iltimos sizlardan. Farzandingizni sizdan tortib olib qo'yib, hozir sizni qamash uchi, ya'ni sudga berib, qamashni nimasini ko'ryaptimi ular? Ha, hozir taraddusini ko'ryapti. Agar sentyabrgacha men ular so'ragan miqdordagi qarzni to'lamasam, meni qamashga hukm qilarkan sudya. Menda nechta qarzingiz bo'ldi? 2 yillik qarzim bor. Obshi 10 milliondan oshu. 10 million qarzingizni siz eringizga berishingiz kerak, bo'lmasam qamalasiz, shundaymi? Ha, agar erimga 10 milliondan oshiq pulni bermasam, men qamalib ketaman. O'sha pul endi alimentda, to'g'rimi? Aliment. Ular bolani boqolmayotgan ekan. O'shaning uchun meni aliment talab qilishyapti. Men sudyaga murojaat qildim. Bolamni qaytarib bersin, alimentdan atkaz qilsin-da, bolamni qaytarib bersin, boqolmasam desam,
studiya meni ahmoq qildi de, ishsiz ko'rilmagan deb men tega yozib berildi. Bu nima o'yin bo'ldimi, nima bo'ldi? Hech kimi yo'qda meni izdivatsa qildimi? Men umuman hayron qolaman. Nima uchun mendan farzandimni olib qo'ydi? Men nima o'zim tug'ib voyaga yetkazgan katta qilgan bolamga aliment to'laymanmi? Tortib olingan farzandimga men aliment to'laymanmi endi? Men uni tashlab ketganim yo'q-ku. Mayli aliment to'laydi ayol qachonki fohisha bo'lsa, narkoman bo'lsa yo jinnixonada uchotga turganda onadan olib qo'yish mumkin. Menda nimaga olib qo'yishadi? Mayli yordam hech kimi yo'q, uyi yo'q deyapti. Davlat qatga qarayapti. Hatto yordam uy so'rab kelib chiqqanimda ham meni umuman anaqa qarashgani ham yo'q. Hech kim kimsan deb mensimadi ham daj davlat. Shuncha yil ishlab qaynaqaytaning xizmatini qildim. Kirini yuvdim, ovqatini qildim, ishlab oyligimni qo'liga topshirdim. Endi shuni evaziga men bolamga aliment to'laymanmi? Noinsof odamlar shunchalik ko'payib ketdimi? Men umuman hayron qolaman. O'zbekistonda bormi shu dunyoda yaxshi odamlar, yordam beradigan akalar, iltimos sizlardan yordam beringlar, farzandimni olishda yordam beringlar menga. Opa, endi sizda mana shu sizni bolangiz tortib olganda yoki eringiz sizdan ajrashganda-da biron bir yomon bir holatda ushlab olganmi-ki? Yo'q, umuman ushlamagan. Ya'ni yuzingizga pesham qilmagan bunlar? Yo'q. U daji oldimga xo'jayinim kelmadi ham. Faqat ota-onasi keldi, bolani oy olib ketdi. O'zi ko'rishib, gaplashib yurib turmush qurganmisizlar yoki topishganmisizlar? Yo'q, majburan turmush qurgan. Biz unaqa yoqtirib, yarashib ana qilmagan, majburan. Eringizning ko'ngli bormidi sizda yo'qmi? Yo'q. Meniki ham yo'q edi, uniki ham yo'q edi. Men Muskent tumani hokimiyatiga, xotin-qizlariga, keyin RUVDga, mana shu prokuraturalarga men ariza yordamida chiqdim. Ular ishimni hal qilib, bitta javob berishmadi. Fuqarolik sudiga oshiring dedi. Fuqarolik sudiga murojaat qilganimda men advokat orqali men unga ariza yo topshirdim. Keyin u o'qib chiqdi-da, bu yaxshi doskanalik bo'lmagan, kamchiligi bor deb menga 2-3 ta gapni yozdirdi tegiga. 2 haftadan keyin borsam, ishingiz ko'rilmagan dedi. Nima gelsam shunaqa yozgansiz tegiga dedi. Ishimni yuzaki ko'rib chiqishingizni xohlayman deb yozib bergan ekanman. O'shanga shu bilan ishlanib qolib ketdi. Hozirda farzandingizni qachondan beri ko'rmayapsiz? Qancha bo'ldi? 2019-yildan beri pasti ko'rmayman bolamni. Siz qonuniy ajralganmisizlar? Yo'q, qonuniy ular zaks ham qilmagan, qonuniy yashatmagan, to'y ham qilmagan. Shunaqa oila bo'lgan. Sari prosta. Qonuniy ajralmagansizlar? Yo'q, qonuniy ajralmagan. Yo'q, umuman qonuniy hujjatdan hech nima yo'q. Faqat bolani o'z farzand nomiga olgan. O'sha ularga faqat bola kerak bo'lgan. Sizning oilaviy sharoitingiz qanaqa? Oilaviy sharoitim oddiy. Hozir men kvartirada yashayman, ijarada. O'zim rahmatli onamni, ikkita singillari yordam berib turishibdi. Shu ana qilib ishlayman targ'ovi sentrda, oylik olib, ijaraga to'lab, shu bilan kunimni ko'raman. Ota qolgan hech kim menga umuman yordam bermadi. Otangiz hayotmi? Otam tiriklar, onam o'tib ketganlar. Aka-ukangiz yo'q? Aka-ukalarim bor, ular umuman atnashina qilishmaydi men bilan. Ot 2 yildan beri sog'inmadingizmi? Sog'indim, qiynaldim. Masalan, men to'g'risini aytsam, nervni bo'lib qolganman. Bu degani, agar qaysi bir anaqa onadan farzandini ayirsa, siqilmaydi, o'ylamaydi. Har kuni bolam ko'zimga ko'rinadi, qiliqlari, gaplari. Necha marta yaqinda ham Piskentga borib, bolamni uzoqdan ko'ramansam, qo'shnilar eshitdiki, kuni bilan o'tirdim. Ko'chaga umuman chiqarmayapti dedi. Onasi qachon otkaz yozib bersa, shunda maktabga beraman, shunda ko'chaga chiqaraman deb. Bolani uy qamoqda olib o'tiribdi. Hurmatli O'zbekistonda yashayotgan erkaklar, akaxonlar, advokat, prokuror, kim bo'lsa ham iltimos, menga yordam qilinglar. Mani shu vaziyatdan mani olib chiqib beringlar iltimos sizlardan. Bolamni olishimga, o'joq qilishimga, shu bolamni o'z bag'rimga olishimga yordam beringlar akaxonlar, iltimos sizlardan. Sizlardan iltimos qilib so'rayman shuni.